Assalomu alaykum, Farg'ona Terak bozori obunachilari. Xudo xohlasa, mana bugun 15 yanvar 2026-yil terak mahsulotlarimizni, arradan chiqqan mahsulotlarimiz va yumalaq to'sinlarimizni, shiferlarimizni, сосна стропила larimizni narx-navolarni chiroyli qilib yoritib beramiz. Bizni manzilimiz Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahar, Qumtepa taxta bozori. Mana Sirdaryoga ham yuklarimizni chiqarib yuboryapmiz. Uni ham alohida video qilib olyapmiz. Buni ham bir 6dan keyin qo'yib boramiz. Kimga terak mahsulotlari zarur bo'lsa, bizga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, ishni ham juda ham chiroyli qilib bitkazib beramiz. Agar videolarimiz sizlarga manfaatli kelayotgan bo'lsa, bizga layk bosishni va qo'llab-quvvatlashni, obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Har kuni sotayotgan narsalarimizni va teraklarimizni narx-navolarni chiroyli qilib yoritib beramiz. Bir boshda mana 7 ga 15lik, 4,5 metrli to'sinimizdan boshladik mana. Bular 7 ga 15 bo'ladi. Mirza terak, quruq ho'l bo'ladi. Bular to'rt qirralar. Bular endi bularni yonida sal-sal обзор rog'i bo'ladi. Chunki bular yumalaq to'sindan chiqadi-da bular. O'shanda jichacha yonida bo'ladi. Bu to'rt qirradan chiqmaydi. Bu 4,5 metrli 7 ga 15 to'sinimiz arradan chiqqanda 130 ming so'm qilib beramiz. Keyin buni 4 metrlisi ham bor mana. Mana 4 metrliklari. Mana holatlari juda ham zo'r, 7 ga 15. Bular ham haqqoniy ko'k terak. Bizda kalifor bo'lmaydi, Xudo xohlasa. Bularni 110 ming so'mdan qilib beramiz. Keyin bularni 7 ga 13 ham bor. Bu tomonda uni ham bir boshdan обзор qilamiz. Kelavering. 4,5 metrli mana 7 ga 13larimiz. Endi bular 7 ga 13 bo'ladi. 2 santimetr bag'iga kichkina bo'ladi. Pulidan 20 ming farq qiladi. Bular 110 ming so'mdan qilib beramiz donasini. Keyin buni 4 metrlisi ham bor mana, hozir sizni to'sib turibdi mana, 4 metrli 7 ga 13 bo'ladi. Buni narxini 90 ming so'mdan qilib beramiz. Keyin buni 3,5 metrlisi bor, 75 ming so'm, 70 ming so'm qilib beramiz obunachilarimizga. 3 metrligi bor, 60 ming so'm, 2,5 metrligi bor, 45 ming so'm, 2 metrligi 30 ming so'm, 1,5 metrligi 25 ming so'mdan qilib beramiz obunachilarimizga. Keyin стропила ga mana bunaqalarimiz bor. 12 ga 4 chorqirralarimiz. Bular chorqirra bo'ladi. Bularni donasini 50 ming so'mdan qilib beramiz. Keyin bu juplilarimiz bor. 12 ga 4 bularni ham размер i. Bularni 40 ming so'mdan qilib beramiz donasini, Xudo xohlasa. Keyin bularni 2,5, 2, 1,5, 3, 3,5 ham bo'ladi. Keyin mana yerda 4,5, 5 metrligi bor. O'shani ham ko'rsatamiz. Li 12 ga 4imiz mana jupligi bu. Buni 50 ming so'm qilib beramiz. Mana yerda 5 metrligi bor, стропила bor. Mana bu ham 12 ga 4 bo'ladi. Holatlari juda ham zo'r, стропила ga dod deb yuboradi, Xudo xohlasa. Bularni 70 ming so'mdan qilib beramiz obunachilarimizga. Keyin vassalarimiz bor, shiferlarimiz bor mana. Quvasoy, Yevro, Ekazalit, Chek. Hamma shiferimiz bor. Hamma shiferimiz garantiyali. Endi yoniga bora olmayapmiz. Tez-tez videoda olyapsizlar, vaqtlarni ko'p olmaylik deb. Bular 46 ming so'mdan qilib beramiz. Vodiy bo'ylab 46 ming so'mdan 200 tadan ko'p olgan odamga доставка sini qilib beramiz, Xudo xohlasa bularni. Hozir bu Sirdaryoda klientimizga ham 200 ta yuklab berib yuboryapmiz. Video davomida uni ham qo'yamiz. Keyin рейка larimiz bor mana, 4 ming so'mdan 4 ga 4. Garbili vassalarimiz bor, bu tomonda ham, bu tomonda ham mana. Garbili vassalarimizni 15 ming so'mdan qilib beramiz kvadratini. Holatlari juda ham zo'r. Keyin 2 metrli lapet vassamiz ham bor. 2 metrli lapet vassalarimiz mana. Bularni 17 ming so'mdan qilib beramiz. Kvadratini 17 ming so'mdan qilib beramiz. Mana 200 kvadrat, mana 2 metrli vassamizdan ham berdik. Buni kvadratini 10 ming so'mdan berdik Sirdaryoga. Endi yumalaq to'sinlarimiz bor. Birma-bir ularni ham narx-navolarni chiroyli qilib yoritib beramiz. 6 metrli to'sinimiz mana, baquvvati juda ham zo'r. Shuni olib borib tashlaveradilar. Holatlari juda ham dahshat. Bularni narxini 190 ming so'mdan qilib beramiz. Keyin 5 metrli baquvvat to'sinlarimiz bor. Bularni 180 ming so'mdan qilib beramiz obunachilarimizga. Holatlari zo'r. Bularni ichigacha shunaqa baquvvat bo'ladi. 5 metrli mana baquvvat to'sinlarimizni 180 ming so'mdan qilib beramiz. Qo'l qurug'i bor. Bular ichigacha baquvvat bo'ladi. Bularni keyin 5 metrli sredniy to'sinlarimiz bor mana. Mana 5 metrlik средний to'sinlarni ham ko'rsating. Bular ham zo'r. Bularni 150 ming so'mdan qilib beramiz klientlarimizga, obunachilarimizga, xudo xohlasa. Keyin mana 6 metrlik sarroblar. 6 metrlik sarroblarimizni 75 ming so'mdan qilib beramiz. 3 metrlik to'sinlarimiz bor mana. 3 metrlik to'sinlarimizni 50 ming so'mdan qilib beramiz. Stropila boblarimiz, yana vibellar bor, ularni ham ko'rsatamiz. 6 metrlik stropilalarimizni 50 ming so'mdan qilib beramiz. Keyin to'g'rida 5 metrlik sarroblarimiz bor. Uni 5 metrlik sarroblarimiz yoniga borib ham ko'rsatamiz. Mana 5 metrlik sarroblarimiz ba'da ham, manada ham bor. Necha pachka desa bor. Xudo xohlasa, bularni sonlari cheklanmagan bizda. Bularni 60 ming so'mdan qilib beramiz. Keyin 3 metrlik ustunlarimiz bor. 25 ming so'mdan. Mana 3 metrlik ustunlarimiz 25 ming so'm. Drochkasi 15 ming so'mdan. 4 metrlik to'sinlarimiz bor mana. Yangi chiqdi, xudo xohlasa, bular ham. Средний to'sinimiz bu. Bularni narxini 75 ming so'mdan qilib beramiz, xudo xohlasa. Bitta olganga ham, 100 ta olganga ham eng optim narxlarda bizda. O'zimizni mahsulot bular. Hali biz hali bloger emasmiz, hali pulga kelib reklama qiladigan. Faqat o'zimizni buyumlarimizni reklama qilyapmiz. Xarilarimiz bor, keyin 18 ga 18, 20 20 xarilarimiz. Bularni metrini 80 ming so'mdan qilib beramiz. Bular ham toza mirza teridan chiqqan, holatlari juda ham zo'r. Keyin yana 4 pachka mana 5 metrlik средний to'sinlarimiz bor, 150 ming so'mliklari. Bular ham holatlari juda ham zo'r. Keyin 4 metrlik baquvvati ham bor bizda. Mana 4 metrlik baquvvati juda ham. Bular 130 ming so'mdan. Keyin 5 metrlik baquvvatlari bor yana mana quruqlari. Bular ham 180 ming so'mdan qilib beramiz. 4,5 metrlik mana hozir yuklanyapti. 4,5 metrlik to'sinlarimiz ham bor, holatlari juda ham zo'r. Bularni narxini 110 ming so'mdan qilib beramiz obunachilarimizga, xudo xohlasa. Mana 4 pachka bor bundan ham. Hozir ham Sirdaryoga berdik bundan ham. Keyin manada 6 metrlik sarrobimiz bilan yana 6 to'sinimiz, 6 strapilamiz bor. O'shani ham bitta ko'rsatamiz. Shu bilan videoni yakunlaymiz. 6 metrlik to'sinlarimiz 190 ming so'mlik to'sinlarimiz. Keyin mana 6 metrlik sarroblarimiz bor 75 ming so'mdan. Keyin 6 metrlik strapilalarimiz bor 50 ming so'mdan. 4 metrlik lagalarimiz bor 35 ming so'mdan. Xudo xohlasa, kimga terak mahsulotlari zaril bo'lsa, bizga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, ishlarni juda ham chiroyli qilib bitkazib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat.